Hurmatli kuzatuvchilar, yangilik va buyurtma kitoblarni olib keldik. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, izohga yoki shaxsiy yozsanglar bo'ladi. Demak, ularni tanishtirib o'tamiz. Shunday bo'lsa ham qisqacharoq sizlarga ko'rsatib o'taman. Hech qanaqangi musiqa qo'ymadim videoga. Yoqsa like bosib qo'yasizlar, yaqinlab ulashib qo'yasizlar. Buyurtmalaringlarni imkon darajasida olib berishga harakat qilamiz va video oxirida eng trendda bo'lgan bitta kitob bilan tanishtirib o'taman. Binafsha shulasi, hali video tugamadi, lekin shunday bo'lsa ham bu kitob trendda, bilasizlar. Sovg'aga ham, hadiyaga ham juda munosib sovg'a bo'ladi. Chunki juda go'zal ishlangan. Men o'zim ham bitta olib qo'ydim. Esdalik uchun. Hali o'qiganim yo'q, lekin bir sahifasini ham. Xo'p, yana mana bunaqa kitoblarimiz. Jinoyat va jazo. Sadoqat qissalari, muallim soniy kitoblarimiz pastda endi ozroq bolalarga moslangan abituriyentlar kitobi o'rnagan. Sen bir men o'zga olam va men o'sha aytgan kitob. 30 pora Qur'oni Karim to'liq holatda husnixat ko'rinishdagisi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Oldindan to'liq o'qiganlarga bir kunda olib kelib beramiz yoki yetkazib dasturga qildiramiz. Bundan hali serob, faqat to'liq o'qiganlar uchun olib kelib berilyapti. Chunki narxi arzon emas, narxi 355 ming so'm. 295 minglik varianti ham bor, lekin sifatlar bu darajada bo'lmaydi. Ichidagi qog'ozi ham boshqacha, mana sudagi paketini ochib beramiz, mayli bir kishiga edi. Ularga tushuntirib turamiz. Sizlar uchun maxsus bo'lib ketdi. Sizlarga ochilmagan variantini ham beraveramiz. Tabriklar. Originalligini alomati shunaqa o'zini loda ko'rinishda sertifikati ham bo'ladi. Ko'p kitob sotmaymiz, shuni bilib qo'yinglar. Faqat original kitob haqida nashrlarni sotamiz.